tomoshabinlar assalomu alaykum. Yangi yil oqshomlari qutlu bo'lsin hammaga. Kirib kelayotgan yangi yil hammaga faizli omad keladigan kunlar bo'lsin. Bugungi dasturimizda haqiqatdan uy sotiladigan mavzuni berib o'tib ketamiz. Uchastkamiz qancha yer, puli qancha, nomerlar bilan qo'yib o'tib ketaman. Mazil tushuntirib o'taraman. Qamashi Mang'it. Masjidimiz bor, masjidda kirib kelganda masjid ro'parasi va qamashi tomonimizdan kelganda svetofordan o'tib ustaxonlar bor, chap qo'l tomon kirib keladi. To'g'ri kirib kelganda mana shu holatni ko'ramiz. Uchastkalarga bor ekan, necha sutkligini batafsil egasidan so'rab olish kerak qilamiz. Qani ketdik. Bugun necha deyapman? Hurmatli tomoshabinlar, endi aytib o'tgandek, mana 10 sutlik yer, oqmagazi bor, Mang'itda. Nomerlarni qoldirib o'tib ketaman, egasi bilan bemalol bog'lanasiz, qancha narxlarini ham beraman. 10 sutlik deyilyapti, mana shu ko'rganingizdek molxona. Egasi aytayapti, bu molxonani obshi buzib olib qolaman, oluvchilar bo'lsa, faqat yerni o'zini beraman, deyapti. Molxona bu yoqda ham bor ekan. 10 sutlik yer, gazlari bor. To'g'rimi aka? Gazlari bor. Oqmagaz, esdan chiqarmang, oqmagazlari bor. Mana shu 10 sutlikli joy. Narxini hozir qancha deysiz aka narxini? Shu turishi 75 million. Shu turishi 75 million deyilyapti. Qimmat, arzonni kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirasiz. Nomerlaringizni aytib qo'yasiz aka? 95lik. 766. 39. 39. 66. Nomer ismingiz? Nurbek. Nurbek aka. Nomerlarga bog'lanasiz. Mang'itga kimda kerak bo'lsa, Moskvada yurgan akalarimiz, pul ishlab yurganlar bo'lsa, bemalol bog'lanasiz. Mana 10 sutlikli yer, bunga nima qo'shib berasiz aka? Bonuslarga. Bonus shu o'zi. Bor yo'q shu o'zi. Bo'lar shu ha? Hamma joyda oqmagaz, oqmagaz bor. Pul tushadigan narxingiz qancha? Tushadigan oxiri 73 qilib beraman. 73 million ha? Oxiri. Dokument kim nomida? Dokument o'zingiz nomida. Dokument o'zingiz qilib berasizmi? Ha, siz bular dokument. Birdan qilib beradi, men bemalol bog'lanasiz, nomerlarni qo'yib o'tib ketdim. 10 sutlikli yer kimga kerak bo'lsa, darhol surishtirib sotilayotgan oqmagazlari ham bor. Unutmang, Mang'itda ham yo'lni tushuntirib o'tib ketaman qayerdan kirishini. Hammaga omad tilaymiz. Men bemalol bog'lanasiz. Men nomimdan 20 lar ham qilib berasiz aka, 73 dan ham o'tasiz. 73 dan ham o'tang, 75 edi, 73 gacha edi, men nomimdan ham o'tib beradi. Bo'ldi. Bemalol bog'lanasiz, sizlarga omad tilaymiz. Men sotib yur, Mang'itda. Moskvada yurganlar qimmat, arzon kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirasiz. Hamma ishiga omad tilaymiz. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Bismillah, mana manzilni tushuntirib o'taman. Mana shu tomondan kelganda Mang'it Qizil tepa tomondan kelasiz, mana radar to'g'risida. Hurmatli tomoshabinlar, shu tomondan kelganda radardan o'ng tomon ko'rasiz. Bu yoqdan kelganda o'zimiz qamashimizdan kelganda mana hokimiyat tomonimiz bozor tomondan kelganda chap qo'l tomonda. Masjidimiz ham bor orqa tomonda ham olib qo'ying, masjid tomonda. Xo'p, hozir tushuntiribsizmi? Bemalol kimda kim kerak bo'lsa bog'lanishingiz mumkin. Sizlar uchun surasizda kanalni tomosha qilyapsiz. Uncha katta rahmat. Nashr bo'tdi. To'g'rida 500 metr yurgandan keyin chap tomonga ko'cha ketadi. Chapdan burilganda to'g'ridagi uy akamizniki sotilayotgan. Bemalol bog'lanasiz, arzon qimmatlarga kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirasiz. Hamma ishga omad tilaymiz. Rahmat.